Bugungi manzil Mirzo Ulug'bek tumani Darxonda bo'ldi. O'rtoqlik 3 sotuvli maydonga mana mana shu high-tech uyimizda qurilgan. Hozir buni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Uyimiz juda ham qiziqarli, juda ham chiroyli, zamonaviy dizaynlar bo'yicha qurib bitkazilgan. Tashqari tarafni ko'rib turibsizlar. Oldi tarafda katta mashina qo'yish uchun, avtomobil qo'yish uchun plushlari yetarli. Xo'p, endi bu stadionini shundoqqina yonginasida joylashgan. Yana bitta arentr beraman, mayli. Bu yoq tarafni ko'rsatib o'tamiz. Eski o'sha fizkulturni institutni shundoqqina yonginasida yo'lning yuzidan bir 10-20 metr kiriladi. Bu yoqdagi domlarni shundoqqina orqa tarafida bo'yotdi. Ana endi marhamat, uy ichiga kiramiz. Hozir planirovkasini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Uyga kirganimizda bitta mana shunaqa katta ochiq xol bo'yotdi. Bu yoqdan ikkinchi qavatga chiqib ketilinadi va bu yoqdan xonalarga bo'lingan. Birinchi bo'lib marhamat, bu xonani ko'rasizlar. Birinchi qavat uchun bu bitta mana shunaqa ko'rinishda zal, ya'ni mehmonxona bo'yotdi. Va bu yoqdan yurib kelganimizda mana bu joy ochiq katta oshxona. Buni ham xohlasangiz yopiladi, xohlasangiz yopilmaydi. Yana bitta yaxshi tarafi, buni xohlasangiz ofis qilaman desangiz, dokumentlarni ham ofisga o'tkazsa bo'ladi, lekin hozir dokumenti jiloyda turibdi. Endi hovlisiga chiqamiz. Bu yoqdan hovliga chiqqanimizda mana bitta yozgi oshxona uchun mo'ljallangan joy qilingan shunaqa va mana shunaqa bitta ochiq hovlimiz bor. Oxirida uyimizning eng asosiy isitish tizimlari kotelniklar mana shu oxirdagi xonada joylashtirilgan. Bu yoqdan ham mana romla qoldirilgan xonani yorug'ligini va havo aylanishini ta'minlash uchun. Endi navbatdagi xonalarga kiradigan bo'lsak, birinchi qavatimizda bitta yotoqxona bor. Mana bu chap qo'limizda yotoqxona, bu to'g'ridagi umumiy yuvinish xonalari, hojatxonalari bo'ladi. Mana bitta yotoqxonamiz o'zini ichida bitta garderobni xonasi, ya'ni kiyim qo'yiladi va bu yoqda bitta yuvinish xonasi bo'yotdi. Birinchi qavat bo'yicha umumiy tushuncha beradigan bo'lsam, bitta yotoqxona, bitta oshxonasi va bitta xol, bitta mehmonxona, bitta umumiy hojatxonalari bo'ldi. Ana endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Mana kirib kelish katta ochiq xol qilingan bu yoq taraf. Kotelniklar, hamma narsalar bitqizib qo'yilgan, ko'rib turganingizdek, malyarkalari ham tayyor, faqat shu nima deydi, bo'yalsa bo'ldi. Bu yoqdan kirganimizda bu ikkinchi zal bo'yotdi. Birinchi qavatdagi bilan bir xil razmerlari ham, kattaligi ham, kengligi ham. Bu yoqdan yurib kiramiz. Navbatdagi xonaga kiramiz. Ikkinchi qavatimizdagi bu ikkinchi xona bo'yotdi. Mana shunaqa ko'rinishda. Ikkinchi qavat uchun umumiy sanuzil. Mana bu xona oxirgi xonamiz. Birinchi qavatdagi yotoqxona bilan deyarli bir xil ko'rinishda, bitta garderobnisi, bitta yuvinish xonasi bo'ldi. Bu joyi, aynan mana shu uyni egalarini raqamini pastda opisaniyada qoldiramiz. Narxlari bo'yicha bemalol telefon qilib qo'shimcha ma'lumotlarni olasizlar. Yana bir bor eslatib o'taman. Mirzo Ulug'bek tumani Darxonda joylashgan Orientir MBU stadionini yoni bu yo tarafi, bu yo tarafi bo'lsa eski fizkulturning instituti, shundoqqina yonginasida yo'lning yuzidan bir 20 metr kiriladi. Shuna bu yoqdagi yo'lning yuzli domni orqasida joylashgan. Telefon qo'rasizlar, yana qo'shimcha ma'lumotlarni olasizlar. Keyingi manzil qaysi tumanlardan sizlarga uylarni ko'rsatib beraylik. Kommentariyada o'zingizlarning fikringizni qoldiringlar.